loyiha bosh hamkori Attaqvo kitoblar do'koni. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning aka-ukalari bo'lganmi? Aka-ukalari o'zlarini. Yo'q. Aka-ukalar. Yo'q, bo'lmagan. Aka-ukalar bo'lmagan. Yo'q, bo'lmagan. Aka-ukalar bo'lmagan. To'g'ri javob berdingiz. Bitta o'g'il bo'lgan. Aka-ukalari. Bo'lmagan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamlarni yo'q, akalar bo'lmagan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning aka-ukalari bo'lmagan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam haftaning qaysi kunida tug'ilganlar? Dushanba. Dushanba kuni, tong vaqtida. Dushanba, ha. Juma, dushanba, dushanba. Dushanba haftasi. Da. Qaysi chorshanba kuni? Juma kuni emasmi? Yo'q. Yo'q, bilmayman. Juma kunida tug'ilganlar adashmasa. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam haftaning dushanba kunida tug'ilganlar. Eng birinchi islom dinini qabul qilib, iymon keltirgan inson kim? Yordam so'rashingiz mumkin shu yerdagilarga. Ayting-chi, buni biladimi buncha? Hadichon onamizmi? Qaysi javob to'xtaysiz? Hadichon onamiz. Hadichon onamiz ya'ni. Ana Fir'avnda ayol emasmi? Yo'q, islom dinmi? Hadichon onamizmi? Hadichon onamiz. Shu javob qabul qilsa bo'ladimi? To'g'ri javob berdingiz, tabriklaymiz. Uchala savol. Bu kitobni qabul qilib olasiz. Uzoq umr bir narsa deydi. Tarixi bor-ku uni. Zo'ri. Ayol kishi bo'lgan. Nima? Hadicha onamiz shekilli. Shu javob qabul qilaymiz. Ha, shu javob. Ha, u ham to'g'ri javob berdi. Rahmat. Bizga savol to'g'ri. Allohning go'zal ismlari degan kitobni hamkorimiz Attaqvo kitoblar do'konidan qabul qilasiz. Super savol ham bor. Ishtirok etib ko'rasiz. Eng birinchi islom dinini qabul qilib iymon keltirgan inson Xadicha binti Huvaylid roziyallohu anhu. Kaba odamlar Alloh taologa ibodat qilishlari uchun yer yuzida qurilgan birinchi uydir. Sahih ma'lumotga ko'ra, Kabani eng birinchi kim qurgan? Musa. Yo, Ibrohim. Ibrohim alayhissalom. Ibrohim Muhammad payg'ambarimiz kim tug'ilgan? 5 marta qayta qurilgan. Ismoil. Ismoil alayhissalom. Ismoil ekan. Maxsus ikkita kitobimiz qabul qilib olasiz. Rahmat. Loyiha haqidagi fikrlaringiz? Loyiha, yo'q, o'zimcha bilamandir ekanman, bilmas ekanman ko'p narsani. Bilish kerak ekan o'zim uchun. Kim qurgan? Kimlar? Kimlar? Arablar qurgan. Zo'r loyiha ekan. Yo'qdi bizga. Ajoyib loyiha. Endi shu aynan shu ma'lumotlar, kerakli ma'lumotlar o'zimiz ham bilib olamiz. Agar bilmagan savollaringiz bo'lganda. Eng birinchi bo'lib kim qurgan? Ibrohim. Ibrohim Xalilullohmi? Bayani kim? Ki ikki kishi qurganda?
shu anavi nima Ismoil midi? Ismoil alayhissalom. Ha, shular tamom shuni. Ha, bir qilaylik. Qaroringiz qat'iy. Shunaqa. Tamom. Siz yana savol javob berdingiz. Rahmat. Va, qattiq qo'ydim. Sayyid Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining iymon kitoblarini qabul qilasiz. Rahmat. Bilasizlar, shunaqa loyihalar ko'proq bo'lsin. Biz o'zi asli Toshkent viloyatidanmiz. Bu yerga Usmon Akambar sistemimiz sport turi bo'yicha O'zbekiston kubogiga kelganmiz. Shu Surxondaryoga hech kelmaganmiz. Mana shu bugun bir aylanib chiqib mana sizlarga ro'para bo'ldik. Butun O'zbekiston aholisiga sog'lik salomatlik tilaymiz. Yurtimiz tinch bo'lsin, yurt boshimiz omon bo'lsin. Kichik bo'lsa-da, hamkorimiz attaq va kitoblarda. Rahmat, salomat bo'ling. Sog'. Kaba odamlar Alloh taologa ibodat qilishlari uchun yer yuzida qurilgan birinchi uydir. Sahih ma'lumotga ko'ra, Ka'bani eng birinchi Ibrohim alayhissalom va Ismoil alayhissalom qurgan. Loyiha davomidagi savollar Abdulazim Ziyovuddinning Siz payg'ambarni ko'rganmisiz kitobidan olingan.